25 bab bank va ribovi mollar 103 savol. Bir shaxsga 50 ta 200 so'mlik beraman. Sen menga qaytarishingda 10 ta 1000 so'mlik qilib berasan desa. Bu ham ribomi? Umuman ribo haqidagi ma'lumotni qayerdan o'qib o'rgansa bo'ladi. Lekin arab tilini bilmayman. Javob. Bismillahirrohmanirrohim. Riba lug'atda ziyoda ma'nosini anglatadi. Shariatda esa molni molga almashtirishda ikki aqd qiluvchidan biriga keladigan evazsiz ortiqcha mol ribodir. Uning illati miqdor, ya'ni kayd yoki vazn bilan jinsning bir xil bo'lishidir. Ya'ni riba hosil bo'lishi uchun muomaladagi mollar kayd idishda o'lchanadigan yoki vazn tarozida tortilgan bo'lishi va ikkisi bir jinsdan bo'lishi kerak. Bug'doy, arpa, xurmo va tuz kaydidir. Tilla va kumush vaznidir. Ulardan boshqalari urfga binoan. Kayd ziroat mahsulotlarini, xususan xurmo, bug'doy, arpa kabilarini maxsus idishda o'lchashdir. Misol uchun so' nomli idishga ma'lum miqdorda mahsulot chiqqan o'shanga o'xshash idishlarni o'lchov qilib olib, mahsulotlarni miqdorini o'lchaganlar. Vazn deb tilla va kumushni tarozida tortishga aytiladi. Agar ikki sifat mavjud bo'lsa, ziyoda va nasiya harom bo'ladi. Shundan kelib chiqib, ribo ikki xil bo'ladi. Birinchisi ribal fazl, oltin, kumush, bug'doy, arpa, tuz va xurmolardan bir jinsdagi narsani almashtirishda ziyoda olishdir. Buni savdo ribosi ham deyiladi. Ikkinchi nasiya ribosi. Qarzni ado etishni kechga surish evaziga olinadigan foyda. U oddiy qarz bo'lsa ham, sotib olingan narsani narxi bo'lsa ham baribir. Ribo hosil bo'lishi uchun ikki sifat, o'lchov va jins bir bo'lishi shart. Misol uchun tillani tillaga sotsa va biri ikkinchisidan ko'p bo'lsa, riba al-fazl bo'ladi. Bu yerda jins ham bir xil, o'lchovi ham bir xil narsada bir taraf fazl ortiqchani evazsiz olmoqda. Agar bir kilo bug'doyni qishda olib, yozda uni 1.5 kilo qilib qaytarishga kelishilsa, nasiya ribosi bo'ladi. Bu yerda jinsi bir xil, o'lchovi bir xil va muddat o'tishi bilan bir taraf evazsiz molga ega bo'lmoqda. Shuning uchun ham agar jins va o'lchov bir xil bo'lmasa, ziyoda ham nasiya ham halol bo'lar. Misol uchun tilla yoki kumushga xurmo yoki bug'doy olish, bug'doyga arpa olish, tillaga kumush olish va hokazo. Demak, kayd va vazn bilan o'lchanadigan mollarda ribo bo'ladi. Qiymatiga qarab o'lchanadigan hovli joy, hayvonlar va asbob-anjomlar kabi narsalarda ribo bo'lmaydi. Misol uchun bir qo'yni ikki qo'yga almashish mumkin. Vallohu a'lam.